Hammaga assalomu alaykum azizlar, hurmatli mijozlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari azizlar. Bugun Urganch shahrimizda manejni yonidamiz. Demak, orqamiz manej, ko'rsatib o'ting. Manej, salarroq vokzal. Ajoyib joyda. Mana shu ko'rib turgan дом laringizda, mana shu ko'rib turgan дом laringizda 4 этаж li дом, 4 этаж i mansard. Bu uyimiz 3 и 4 этаж. Ana shu o'ng qo'ldagi 4 aynani. Yaqinlashib ko'rsatib bering shuni. O'ng qo'lda turgan 4 aynani kirlar salib turgan joy. Ajoyib uy, tayyor, евроремонт, hamma narsasi bilan sotiladi. Просто так girasizlar, yashaysizlar. Bu endi личный вещи laringizni kelasizlardan kirib yashayverasizlar. И ikkilamchi kredit ham sotib olsangiz bo'ladi. Вообще zo'r. Transport вообще muammo yo'q. Suv, свет, gaz umuman muammo yo'q. Maktab, bog'cha hammasi yon atrofida. Парковочный место oldinda boya, yon atrofida to'liq. Bu yandan, bu yandan oldindan qo'ysangiz bo'ladi bemalol. Yana toza дом. Azizlar, qiziqtiradigan bo'lsa, shu xonadonimizni egasini telefon nomerlarini ekranlaringizda yozib qoldiramiz. Telefonlashib, kelib savdolashib olaversizlar. Bahosini videomiz davomida aytamiz. Video обзор imiz boshlamasimizdan oldin azizlar, o'zlarimiz xizmatlarimizni taklif etib o'tamiz. Agarda sizlar ham uylar sotjak bo'lsangizlar, ekranda administratorimizdan telefon nomerlari ko'rsatilgan. Bemalol telefonlashinglar, uyingizni chiroyli etib reklama etib beramiz. Hozir ketdik, hozir xonadonimizni birinchi chetdan girib, ichi deyishi bilan tanishtirib chiqamiz. Azizlar, xonadonimizga kirib keldik. Ko'chadan kiraverish yerlarimiz kafellatilgan ekan. Shunday joy, kuyish yechib o'tish uchun. Bu yoqlarimizda уже laminat pollar ketgan. Uyimizda hamma jihoz qoladi azizlar. To'g'ri girasizlar, yashaysizlar. G'alla tashalgan. Уголок mebellar, ustal kursilar qo'yib tayyor holatida televizorlar ikkidan bor. Bunda kichkina bir televizor, tepada ulli televizorlar bor. Прихожий mebeli tayyor. Hech bir расход etmaysiz, to'g'ri kirib yashayverasiz. Keyin podyezdini ham ko'rsatib o'ting. Podъезд ham аккуратный, ko'rib turganlaringizni chiroyli tuzatib turibdi. Buni keyin ko'chada ko'zidan. Ya, mana o'ting. Bunda ko'chadan kirishimizda orqalari kafellatilgan, oynasini qo'yilgan. Qaynoq suv ko'rib turganlaringiz. Bunda reyestr o'rnatilgan. Şurada uzun yönetip, issiq, uy dim issiq. И плюс bir ikki yerlar теплый pol yerlari bor. Ko'rib turganlaringiz yana уголок mebellarni qo'yibdilar. Yine o'tirib televizor ko'rib o'tiradigan joylar. Bu yoq qismini ham ko'rsatgan endi. Internet bor. Hali shu ham internetga chiqadigan televizor bo'lishi kerak. Ha? Ha, Wi-Fi tepada turibdi ekan. Обой dan chiqqan. Devorlar yaqinlashtirib ko'rsatib o'ting. Ajoyib обой lardan chiqarilgan. Потолок qismi ham chiroyli etib натяжной потолок bo'lib turibdi, иллюстрация. Azizlar, sizlar ham o'zlarimiz натяжной потолок xizmatimizni taklif etib o'tamiz. Hozirgi kunda 75 ming so'mdan установка si bilan, ya'ni o'rnatib berishi hamma narsasi bilan shaharda Urganchimizda 100 ming so'm, bizada 75 ming so'm. Telefon etsangizlar, xudo xohlasa o'zingizni chiroyli etib 10 yil garantiyasi bilan 95lik 445 10 00 95lik 445 10 00 telefon etsangizlar chiroyli etib натяжной потолок etib beradi. Yani ko'chadan kirganimiz ko'rdingizda dalanning joy. Yana kelsak, ben qismini ayting. Ikkinchi этаж chiqarishlarimiz. Bu nalarni ham ko'rsating. Ограждение chiroyli demirlardan ishlangan, naqsh berilib. Böyle ko'rinishda tepadan o'zi ko'rdingizlar, tepasi mansarda, bergi чистый kvartira. Bu yandan o'tib qo'yibdi. Hujjati bor, 114 metr kvadrat. Ha, 104,5, men uzr, kechirasizlar. 104,5 ekan. 105 desak bo'ladi, или bo'lmasa 104 desak bo'ladi. Evet. Hem ikki этаж dan санузел bor, har ikki этаж da. Плюс birisini ichida o'xshaydi menimcha. Спальня ni ichida kattalar. Unda yana plastik ramlardan qo'yilgan aynalari. Bu yoqda кухня, bu yoqda спальня si. Ну, buni xohlasangiz zal etib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yer ham hamma laminat pol, g'alla tashalgan. И плюс shkaf mebeli, спальня mebellari qoladi shu yerda. Yomon issiq ekan uy to'g'risi, bunchalik bunchalik issiq etib qo'yibdilar. Devorlar chiroyli обой lar urilgan. Яркий свет da. Aynalar plastik ramlaridan, jalyuzi pardasigacha qo'yilib turibdi. Ko'rib turganingizdek, shkaf mebellari, спальня mebellari, потолок imiz ham chiroyli etib ishlangan. O'rtada ajoyib lyustra osilibdi, tayyor holatida. Aytganimdek, to'g'ri kirib yashayverasizlar. Desa, eshiklarni e'tibor edasizlar, azizlar. Eshik аккуратный, чистый bir. U kirchib chiqmayapsi yo'q. Санузел ham plastik ramlardan ko'rilgan. Har ikki etajda bor aytganmi? Hamma kafeldan chiqarilgan и ana suv ichish qozonlari qo'yilib turibdi. Bu ham zo'r уже suv ichish qozonlari. Bu yonimizda kuxnyasi ko'rib turamiz. Bu yerda ham hamma narsa qoladi. G'alla tashalgan ajoyib etib. Кухонный mebelingiz tayyor, вытяжка si tayyor, gaz plitasi tayyor, холодильник tayyor. Bunda kir yuvish mashinalari tayyor. Mana ko'rsatib o'ting. Balkoni va plyus. Balkon bu ajoyib. Bu yerdan ko'rinmaydi, hozir during ochib beraman. Unda парковочный место lar bor yoningizda. Manejni ana. Bunda yana kir yuvish mashinalari qo'yilib turibdi. Ko'rib turganlaringiz. Hamma narsasi tayyor holatda. To'g'ri girasizlar, aytganim yashayverasiz. Потолок ham chiroyli etib ishlanibdi. Yana geyishda. Mana светодиод yoqib qo'yaverasiz o'zini. Unda yana холодильник bilan o'ting endi. Холодильник ikki etajli. Tayyor. Unda настильный котел, stabilizatorni hamma narsasi tayyor holatida. Uy issiqqina plyus bu yer теплый pol ekan. Санузел ikki etajli санузел imiz ham azizlar. Теплый pol keling endi ikkinchi etajga chiqarishimizni ham ko'rsatdik. Yerlarimizni ham аккуратно etib zo'tib qo'yibdilar. Endi ko'rib turganlaringizdek. Azizlar, ikkinchi etajga chiqdik. Bu yerimiz ham laminat pol. Chiroyli g'alla tashalgan. Plyus onda konditsioner. Kaladi bor hamma narsa aytganim. Bunda televizor. Chiroyli. Ikki joyda registrlanadi, oynalar plastik ramlardan qo'yilgan. Izolyatsiya ham aytilgan bo'lishi kerak chunki jonli so'y. Bu yerlarimiz ham yana misol mansardaligini qaraymiz, yana даже eng chetine boraman. Bu ham demaydi, men 180 chaman men. 187manmi? Chiroyli gap bo'lishi mumkin emas. Chiqqandan keyin buni xohlasangizlar, bu yerda перегородка etib berib xona etib qo'ysangiz bo'ladi ekan. Xona kamchilik etadi desangizlar, bu yerdan bu xona etib bersangiz bo'ladi. Endi koridor qolib ketadi bu yerda. Eshiklarga e'tibor etinglar, nerdan chiroyli ekan, zo'r ekan. Bunday bu yerdan g'olladi, bu yerdan bu ham g'olla. Ana laminat polni ko'rsating, hamma shunday laminat qo'yasizlar. Chiroyli so'ydi. И bunda yana kattalarning спальня si, ikkinchi etajda сказочный uy ekan, ajoyib bir сказка lar deydi. Mansardniy zona bo'lgani uchunmi? Registrlar bor, tayyor. Oynalarni даже yana jalyuzisigacha qo'yib chiqqanlar kichkina narsasi bo'lsa. Спальный mebelingiz tayyor. Buning ichida o'zini shaxsiy санузел. Shuni ko'rinishda azizlar, qiziqtiradigan bo'lsa, xonadonimizni egasi telefon nomerlari ekranlaringizda yozilgan. Telefonlashinglar, dokumentini ko'rsating, ham desa buni ikkilamchi kredit ham sotib olsa bo'ladi. 20 yilami, 10 yilami, u yonini ipoteka bankka borib so'rasangiz bo'ladi, Infin bankka borib so'rasangiz bo'ladi. Boringlar, so'ranglar, batafsil ma'lumot beradilar, to'g'ri gazoni sotib olaverasizlar. Egasi nomeri ekranlaringizda ko'rsatilgan, bahosi eng qiziq pulini to'xtasak, puli 55 ming dollar aytilib turibdi. So'm ancha so'm 700 necha million olaman. 700 necha million so'm pul oladi ekan. Endi o'zingiz hisoblab boraverasizlar. Hozirgi kundagi dollarni kursini qarab, shu 55 ming dollar aytilib turibdi kelishini. Neyse, qo'limizdan kelgancha tushuntirib berdik deb o'ylaymiz. Like, kommentariy, obuna qo'shishni so'raymiz. Bizdan kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.